Salom do'stlar, menimcha hammamiz yaxshi, sifatli va did bilan kiyinishni yoqtiramiz. Asosiysi amaliy va qulay. Biz hech qiynalmasdan bir necha 10 yillardan beri sifat va originallik borasida o'ziga xos bo'lib kelayotgan bir talay brendlarni sanashimiz mumkin. Albatta, mashhur kiyim markalari anchagina, ammo ular ichida dunyodagi millionlab insonlar yoqimlisiga aylangan bir brend bor. Bosiq, nozik, elegant. Bu sifatlarning barchasi shu brend xos. Kiyim va aksessuarlar sport inventarlarida aks etadigan afsonaviy timsohchi esa hurmatga loyiqdir. Aynan u Lacoste brendini butun dunyoda juda taniqli qildi. Bugun Lacoste nafaqat kiyim va poyafzal, balki ulkan hajmdagi aksessuarlar, soatlar va albatta parfyum. Aytgancha, rasmiy statistikaga ko'ra, brend parfyumlariga sayyoramiz erkaklari orasida talab juda kuchlidir. 2018-yilda brend o'zining 85 yoshini nishonladi. Bu paytgacha kompaniya juda katta savdo hajmi va butun jahon hurmatiga erishdi. Bularning barchasi yuqori estetika va qulaylikning o'zaro uyg'unligi va albatta, qanday rangda bo'lmasin, afsona va sifat belgisi bo'lgan o'zgarmas timsohcha sabab. Ammo bu qanday paydo bo'ldi? Timsohli brend yaratish kimning xayoliga keldi? Nega aynan timsoh? Aynan shu haqida biz bugun sizga hikoya qilamiz. Brend bilan tanishuvni uning asoschisidan boshlagan ma'qul. René Lacoste uzoq 1904-yilda o'ziga to'q xonadonda tug'ilgan. Uning otasi Fransiyada juda obro'li inson edi. René'ning kelajagi bolaligidanoq hal edi. Otasi juda qattiqqo'l, konservator edi va u o'g'lining jamiyatda yuqori pog'onani egallashiga amin edi. Ammo kichik René umuman bunday o'ylamasdi. U bolaligidan katta tennisga qiziqardi va bo'sh paytini faqat unga bag'ishlardi. 15 yoshigacha René tennis bilan mustaqil, ba'zan murabbiylar nazoratida shug'ullandi. U kundan-kunga tennisga bog'lanib borardi. Barcha gap shundaki, yigitchaga hech kim ishonmasdi. Uning jismoniy imkoniyatlari omadli sportchi bo'lishga yetmasdi. U past bo'yli, juda ozg'in, qomati kelishgan emasdi. Ammo bu yigitchaning yagona muammosi emasdi. Gap shundaki, ota o'g'lining bu qiziqishiga mutlaqo qarshi edi. Ish hatto bu mavzuda har kuni janjallashuvga borib yetdi. Aristokrat o'g'li mansabdor bo'lishini istardi. Allaqanday raketka ko'targan bola bo'lishini emas. Ammo vaqt o'tib, u o'g'liga imkon berishga rozi bo'ldi. Faqat bir shart bilan. René 5 yil ichida jahon chempioni bo'lishi kerak edi. Naq 5 yil. Ammo professional sportchi uchun bu juda kam. Oylab, haftalab tinimsiz mashqlar, uyqusiz tunlar va hafsala. René shunday qattiq tayyorgarlikka va o'z kuchiga ishonardi. U hech qachon professional kursda o'qimagan. Otasidan mutlaqo yordam yo'q. Yigitcha faqat o'ziga ishonardi. U texnikasini kundan-kunga yaxshilab, professionallar o'yinini kuzatardi. O'zining har bir qadamini aniq o'ylab, omad sari eltadigan yo'l izlardi. Bunday hayot yo'li unga kelajakdagi ijodida juda katta yordam beradi. 1923-yilda yo'q. U Fransiyada dunyodagi eng katta xalqaro turnirga taklif oladi. Kelasi yil esa mamlakatning eng omadli tennischilaridan bo'ladi. Kimdadir savol tug'ilgandir. Buning barchasini bilish bizga nega kerak? Ammo aynan shu davrda buyuk Lacoste imperiyasi vujudga keladi. Hech o'ylab ko'rganmisiz? O'sha alligator qanday paydo bo'ldi? Professional safarlardan birida Boston ko'chalarida sayr qilib, tennischining ko'zi peshtaxtadagi g'alati va qimmatbaho buyumga tushdi. Timsoh terisidan yasalgan jomadon, juda nozik va qimmat. Agar yutsam, albatta seni sotib olaman, dedi yigit o'ziga o'zi eng qiyin turnirdan oldin. U yorqin, hatto tajovuzkor raqib edi. Har bir o'yini shou kabi edi. Yigit g'alaba qozonish uchun bor kuch va mahoratini ishga soldi va u buni uddaladi. Ertasi kuni jomadon peshtaxtani bezamay qo'ydi. Matbuot esa René'ni o'yin uslubi sabab alligator deb atay boshladi. U kort bo'ylab, xuddi timsohdek keskin sakrashlar
umidlar qilardi. G'alabadan bir necha kun o'tib, Renening eng yaqin do'stlaridan biri, rassom Robert George unga og'zi ochiq timsoh suratini sovg'a qildi. Kichik detallargacha nozik chizilgan rasm Renening maftun etdi va u ertasigayoq oq blazerini ateliyega berib, tasvirni cho'ntagi ustiga tushirtirdi. Shundan boshlab yashil timsoh Rene Lacoste'ning o'ziga xos belgisi bo'lib qoldi. 1927-yili AQShdagi turnirlardan birida Rene kortga uch tugmachali shaxsiy belgisi, alligator tasviri tushirilgan oq polo kiyib chiqdi. Aytish kerak, o'sha paytda tennisni rasmiy kiyim kiyib o'ynalardi. Bu oq ko'ylak va shim edi. Bu qaror yosh tennischining tennis turnirlari qoidalariga e'tirozdek baholandi. Ammo nima bo'lsa ham, oq polo ancha qulay va yashil kort fonida g'olib ko'rinardi. Bu katta tennisga katta chaqiriq edi. Ko'pchilik Reneni tanqid qildi. Hatto unga o'ynashni taqiqlamoqchi bo'lishdi. Ammo u o'z shaxsiy imidjida shunchalik zo'r ko'rinardiki, tez orada boshqalar ham uning kiyimidan nusxa ola boshlashdi. Bu yigitga uncha yoqmadi. Shunday voqealar va poloning tennischilar orasida juda mashhurlashgan davrida Rene Lacoste o'z sport faoliyatini tugatdi va 1933-yilda tasodifiy tanishi trikotaj magnati Andre Giller bilan birga yangi kiyim brendiga asos solib, uni o'z familiyasi bilan atadi. Aynan polo ko'ylagidan mashhur Lacoste markasining tarixi boshlandi. Ammo bu hammasi emasdi. Moda tarixida ilk bor logotip firma mahsuloti ichki tarafiga emas, balki tashqi tarafiga tushirila boshlandi. Buning uchun hatto ko'pchilik kulishdi ham. Ammo keyin ma'lum bo'ldiki, bu bekor. 50-yillargacha Lacoste polosi faqat universal oq rangda edi. Ammo keyinroq Rene biroz tajriba qilishga qaror qildi va Amerika bozorlarida ilk rangli pololar paydo bo'ldi. Bu yorib chiqish bo'ldi. Lacoste polosi kiygan inson xuddi alohida mavqeyga egadek edi. Rene o'z oldiga peshtaxtalarni to'ldirib tashlashni qo'ymasdi. Bu uning uchun san'at asaridan-da yuqori edi. Har bir dona polo eng avvalo original va nozik sifat belgisi bo'lishi shart edi. Rene reklamaga mutlaqo pul sarflamasdi. U yaxshi va sifatli mahsulot unga muhtoj emas derdi. Bularning barchasi Lacoste'ni eksklyuziv qildi. Albatta u keyin eslashicha, men kuniga 1000 dona mahsulot chiqarishim mumkin edi. Men shunchaki do'konlarni to'ldirib yuborishim mumkin edi. Ammo bunda Lacoste men istagan Lacoste bo'lmasdi. Aynan 50-yillarda ilk bor fransuz polosi Robert Kennedy va Clint Eastwoodda ko'zga tashlanib qoldi. Bu Rene tomonidan hilali qadam edi. U juda savodli va strategik to'g'ri yurish qildi. Polo ko'ylaklari o'sha davrning eng mashhur insonlariga sovg'aga jo'natilardi. Bu omad edi. Sanoqli haftalar ichida brand osmongacha ko'tarildi. Jamoatchilik reklamasiga million sarflashni o'rniga u bir necha dona polo bilan kifoyalandi. Amerikaliklar pulini tejab, bu mashhur mahsulotni sotib olishga intilardi. Bunday mashhurlikni hatto Lacoste'ning o'zi izohlay olmasdi. Bir intervyuda u degandi: "Tushuntirib bo'lmaydigan narsalar bo'ladi. Men logotip uchun boshqa, muloyim va beozor jonivorni tanlaganimda bunchalik bo'lmasmidi? Masalan, xo'roz. Barcha bu fransuz markasi ekanini bilardi, ammo bunday samara bo'lmasdi. Aslida muvaffaqiyat logotipda ham emas. Lacoste o'zining universalligi va estetik nozikligi bilan mashhur. Timsohli polo shunchalar mavqeyga ega ediki, uni istalgan vaziyatda kiyish mumkin edi. Shunchaki sayrga yoki hatto muhim tadbirga ham. Boshqa mashhur brendlar ham o'z logotiplarini mukammallashtira boshladi. Masalan, Ralph Lauren'ning ponisi yoki American Eagle burguti. Ayrimlar yanada o'tib ketishdi. Hatto timsohchani ko'chirishga ham uyalishmadi. Xitoyning Crocodile Garments kompaniyasi bilan sud ishlari naq 10 yil cho'zildi. Toki sud ko'chirmachini o'z logosini o'zgartirishga majbur qilmaguncha. 50-yillar o'rtalarigacha mahsulot turlari ko'p emasdi va 1958-yili bolalar kiyimlari liniyasi chiqdi. 60-yillarda esa dunyo terili aksessuarlarni ko'rdi. Bu paytda Rene keksayib qolgandi. Biznesni boshqarishga qiynalardi. U o'zi uzoq kutgan dam olish onlariga munosib edi. 1963-yildan boshqaruv kursisini Renening o'g'li Bernard Lacoste egalladi. U bolaligidan otasiga oilaviy biznesda yordam va ko'mak berib kelardi va keyinchalik kompaniya rivojiga ulkan hissa qo'shdi. 70-yillarda
yillarda uning rahbarligida kompaniya parfyum chiqarishni boshladi va hozirgi kungacha sifat bo'yicha bu parfyum yetakchilardan. 80-yillarda jahon quyoshga qarshi ko'zoynak va tennis poyafzali, terali aksessuarlar va soatlarni ko'rdi. O'z shuhrati cho'qqisiga marka 80-yillarda chiqdi. Bu payt preppy stili paydo bo'lgandi. AQShning mashhur kollejlari bo'lajak talabalari o'z kiyinish uslublari a'lo bo'lishini istashardi. Ular katakshim, rombikli sherst jilet, lofer va albatta afsonaviy Lacoste polosini kiyishardi. Bernardning asosiy maqsadi mahsulot turini ko'paytirib, savdo hajmini oshirish edi. 90-yillarda Lacoste polosi mainstreamga aylandi va hatto arzon mahsulotlar tarmog'i Walmartda ham sotila boshladi. Ammo keyinchalik son uchun bo'lgan poyga qattiq hazil qildi. Mahsulot oson qo'lga kiritiladigan kundalik narsaga aylandi. Ammo raqobat kuchayib ketdi. Yomg'irdan keyingi qo'ziqorindek yangi va omadli brendlar ko'payib ketdi. Ular alligatorni bozordan siqib chiqara boshladi. 90-yillar oxirida kompaniya jiddiy inqirozni boshdan kechirdi. Savdo shiddat bilan pasayib ketdi. Kompaniya asta-sekin quyiga qarab tushib ketdi. Bernard hatto oilaviy biznesni sotishni ham o'yladi, ammo bunday qilmadi. Direktorlar kengashi maslahati bilan yangi kiyim liniyasini ishga tushirishga qaror qilindi. Markaning kreativ direktori zamonaviy romantik Kristof Lemer bo'ldi. Aynan u brendni yangi darajaga ko'tardi va yoshlarga mo'ljallangan liniyani chiqarib, muvaffaqiyatga erishdi. Lemer tufayli Lacoste kiyimlari yana lyuks darajaga ko'tarildi. Yangi liniya paydo bo'lishi bilan kompaniya yana o'z mahsulotlarini, erkak va ayollar parfyumlarini chiqarib, Nyu-Yorkning eng hashamdor ko'chalarida yangi do'konlarini ochdi. Lacoste brendi tennis turnirlari, golf musobaqalariga homiylik qilib, mashhur sportchilarni quvvatlaydi. 1996-yili Rossiya ham Lacoste firmasi do'koni joylashgan davlatlar qatoriga qo'shildi. Ilk firma butigi Moskvada ochildi. Ilk kunlardanoq u mahalliy yoshlar orasida mashhur bo'lib ketdi. Qulay kiyim nihoyatda modabop bo'ldi va tennis kortlaridan megapolislar ko'chalariga chiqdi. Timsoh belgili buyumlar faqat sport kiyimlari degan qolipdan chiqdi va ularni boshqa brendlardan ko'ra ko'proq xarid qilishardi. Afsuski, shu yili kompaniya asoschisi René Lacoste olamdan o'tdi. Ammo bu bilan uning tarixi tugamadi. 2005-yilda Bernardning og'ir kasali sabab kompaniya uning ukasi Michelga o'tdi. Biroz vaqt o'tib, boshqaruv Renening nabirasi Philip Lacoste'ga o'tdi. Ularning har biri kompaniyaga o'zining alohida hissasini qo'shdi va bunda kompaniyaning asosiy g'oyasini saqlab qoldi. Universallik va estetika. Bugungi kunda bu brand faqat oila a'zolari egalik qiladigan kamyob kompaniyalardan biri. Hozir brand dunyodagi eng mashhur va xaridorgir brendlardan hisoblanadi. Kompaniya mahsulotlari sayyoraning 100 dan ortiq davlatlarida namoyish etilgan. Yiliga o'rtacha savdo hajmi 50 million dona mahsulotga to'g'ri keladi. Firma do'konlari soni 3000 tadan oshdi. Kompaniya shtab-kvartirasi faqat Parijda joylashgan. Butun ishlab chiqarish kapitali Troya shahrida. Fransiyadagi shaxsiy fabrikadan tashqari kompaniya mahsulotlarini litsenziya asosida Peru, Marokash va Italiyada ham chiqaradi. Biroz avval Lacoste Salvadorda erkin savdo hududida filialini ochdi. Bu ishlab chiqarish tashkiloti faqat AQSh uchun mahsulot chiqaradi. Brand tarixi haqiqatda xayrli va yorqin yakunga ega ertakka o'xshaydi. René Lacoste baribir otasiga sportga bo'lgan muhabbatini isbotladi. Evaziga u nafaqat professional tennischi sifatida mashhur bo'ldi, balki millionlab muxlislar sevgisiga sazovor bo'ldi. U nafaqat o'zi uchun, balki butun avlodi uchun yorqin kelajakka asos soldi. Lacoste do'koniga kirib, xaridorlar mo'jazgina did uyiga tushib qolganini his etishadi. Ular estetik zavq olib, uni kundalik hayotlariga olib kirishadi. Do'stlar, siz timsohli brendga qanday qaraysiz? Lacoste buyumlaridan sotib olganmisiz? Bu haqda izohlarda yozib qoldiring. Biz uchun sizning fikringiz juda muhim. Keyingi videolarda ko'rishguncha kanalimizga a'zo bo'ling, videolarga like bosing va bizni doim kuzatib boring.